Bittim. Barchaga assalomu alaykum jigarlarim. Xabarlaring bor. O'tgan safargi anjumani bo'yicha Tojikistonlik akamiz bilan battledan keyin Tojikistonlik akamiz ответ qila olmadilar. Yo o'zlarini ustida ishlayaptilar, yoki yutqazdilar battleda, bilmadim. Lekin Qozog'istonlik Eliboy bodybuilding salto bo'yicha o'zbekistonliklarga katta bir battle tashladilar. U kishini aytishlari bo'yicha hech kim qila olmas ekan. Butun O'zbekiston uchun, butun o'zbekistonliklarni kuchini ko'rsatib qo'yish uchun ushbu salto battlega ответ qilishga qaror qildim. Bekorga yalang oyoq emasman, mana shu betonning ustiga battle shartlaridan biri yalang oyoqda, bir oyoqda oldin 15 da o'tirib turib, keyin xuddi o'sha oyoqda dam olmasdan orqaga salto otish. Juda ham katta risk avat, lekin shunday bo'lsa ham men harakat qilaman salto olib ko'rsatishga bir oyoqda. Sizlar qo'llab-quvvatlab tursalaring. Demak, sizlar qo'llab-quvvatlasalaring biz boshladik. Faqat kommentariyada bitta so'z kutaman sizlardan. 5 sekund vaqt ketadi. Olg'o O'zbekiston deb yozib qo'yasizlar. Do'stlar, bilasizlarmi, chegaradosh davlatlarimizdagi sportchilar bilan TikTok orqali efir qilganimda ular shunday xunuk gapni gapirishadi. Sizlarni davlatlaringda O'zbekiston TikTokida yigit bo'la turib yigitligini yo'qotgan yoki ochiq-sochiq kiyingan qizlarga paddeshka qilishadi-yu, sport sohasida jiddiy ijod qiladiganlarga paddeshka qilishmaydi. 1 millionta obunachisi bor bironta sportchi TikTokering bormi deyishdi. Yaxshi niyat qilib O'zbekiston TikTokini bachkana videolardan tozalash uchun jiddiy soha bilan TikTokka kirib keldim. Inshaalloh qo'llab-quvvatlab bitta podpiska tashlab qo'yasizlar degan umiddaman. O'xshadimmi yo'qmi bilmayman, harakat qildim, lekin eng muhimi oyoqda tushdim. O'zbekiston uchun videoni tarqatamiz va sportivni sohada ijod qiladiganlar ham profiliga rivoji uchun, profili rivoji uchun menga bitta podpiska tashlab, kommentga olg'i O'zbekiston.